Assalomu alaykum, Instagram, YouTube kuzatuvchilarimiz, obunachilarimiz. Tracker 2 mashinamiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan, avtomat коробка, чехол, полик, мягкий balon, benzinda mashinamiz. Mashinamiz narxi 165 million, savdosi bor. Holati juda ham go'zal holatda. Bemalol любой ustaga olib borib, tekshirtirib, xohlagan проверка ni qilib, keyin pul sanaysizlar. Agarda ikkilamchi tarzda qilib olaman degan insonlar uchun boshlang'ich to'lov 7 million 200 ming so'm bilan chiqadi. Oylik to'lov 5 million 500 ming so'm. Hamma ma'lumotimizni to'liq aytib o'tdik. Xudo xohlasa, bittagina yana обзор ini ko'rsatgan operatorimiz. Лайк, подписка bo'lgan insonlarga полный бак benzinimiz albatta bor.